koronavirus pandemiyasi bois dunyoda 100 minglab fohishalar ishsiz qoldilar. Yolg'iz ona Lemishan har kuni bir necha $100 pul ishlaganini aytadi. 15 kunda 2,5 ming dollar topardim. Lekin karantin va cheklovlar bois bu yolg'iz ona bir tiyin ham pul topolmay qoldi. Boshqa ish izlashga majbur bo'ldi. Hozir endi bolasini boqish uchun uyda shirinliklar pishirib, uni onlayn sotmoqda. Do'stlarimdan shirinlik sotadigan Facebook sahifamni like qiling deb so'radim. Ilk kuni bir dugonam 12 ta shirinlik buyurdi. Albatta, bu oldin topgan pullarim oldida hech narsa emas. Ilgari bir soatda $20 topsam, hozir bu pul uchun tuni bilan uxlamay ishlayman. U endi xarajatlarini kamaytirmoqda. Boshqa, arzonroq kvartiraga ko'chib o'tmoqchi. Qator mamlakatlarda erkaklar ham fohishalikni kasb qilib tanlaganlar. Bugun ular ham ishsiz va pulsiz qoldilar. Karantindan oldin yaxshi yashardim. Kiyimlar olardim, ko'chada ovqatlanardim. Hozir kunim xayriyaga qoldi. Ishlamasang bo'lmaydi. Yashash kerak. Markos baribir karantin qonun qoidalarini buzib, o'z tanasini sotishda davom etayapti. Uning aytishicha, karantin cheklovlari u kabi fohishalarni qiyin ahvolga solgan. Pul topishning boshqa yo'lini bilmaydi. Pul topmasa, kira tutgan uydan ham haydashlari mumkinligini aytadi. Ko'p davlatlarda yo'qchilik va kambag'allik bois bu ishga kirgan ayollar o'ta qiyin ahvolda. Ismim Lata. Yoshim 30da. 3 ta o'g'lim bor. Lata Hindistondagi fohishalar mahallasida tug'ilib o'sgan. U yoshlikdan shu ishga majburlangan. Har bir mijozdan jinsiy aloqa uchun $40-50 pul olgan. Lekin Hindistonda koronavirus tarqalgach, butun boshli fohishalar mahallasi ham karantinda ishsiz va pulsiz qoldi. Lata bugun kambag'al bolalar uchun ovqat pishirib sota boshladi. U shuning ortidan farzandlarini boqmoqda. Boshida fohisha pishirgan ovqatni birov olib yermekan deb o'ylardim. Ammo odamlar bizga mehr-muruvvat ko'rsatyapti. Ovqatimiz yoqsa, sotib olishmoqda. Lekin karantin bois u ishlayotgan yemakxona ham yopilishi mumkin. Lata endi yangi ish izlashga tushgan. Aks holda u o'zining eski ishiga qaytishdan boshqa chorasi qolmasligi mumkin. Shu mahallada tug'ilib yashash bizning aybimizmi? Biz ham insonmiz. Yuragimiz bor. Hukumat kelib ko'rsin holimizni, yordam bersin.